Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Bo'ron заправка da, райцентр dan kelaverishda где-то bir 300-400 metr yursangiz, Bo'ron заправка bor. Bu yerdan chiqsangiz, 13-28 yuriydi, hech qanday muammo yo'q. Gaz, свет, suvlar полностью daqil turibdi, hamma o'zi qulay. Maktab, bog'cha, hamma narsa qulay ekan. Bog'cha, uch bog'cha bor, maktab, lekin bir transport bilan boriladi, hurmatli obunachilar. 5 minutdan bir 13 yuriydi, 28dan bir 15 minutdan bir yuriydi, hurmatli obunachilar. Bu yerda ikki joyimiz bor edi, пожарный ход bo'lsa, sotildi. Bu yerda глухой imiz qolgan, прямой mulk egalaridan, mulk egalari nomerlari bilan qo'yamiz, xudo xohlasa. Joyimiz точно 200 kvadrat bo'lgan hovli joy. Строитель lar urilgan, gaz точка laridan o'tgan, свет lar, hamma o'zi tayyor bo'lib turibdi. Balkonini ega, балясина lar qilingan, ступенька lar полностью qo'yilib, балясина qilingan ekan. Стяжка lar qilingan, колодец lar oldini chiqqan. Shu joyimiz sotiladi, hurmatli obunachilar. Nomerlarni ham aytib o'tamiz. Прямой mulk egadan 93lik 701 11 20 ekan. To'g'ri, o'zini прямой egasini chiqaverasizlar. Kadastr hujjatlarini ega. To'g'ri, notariusda pulingizni beraverasiz. Kelishilgan holda bo'ladi. Qani, ketdik, ichki qismi bilan tanishib o'tamiz. Qani, bismillah deb boshlaymiz, xudo xohlasa. Полностью тяга lar, aynan davraklari ishlangan. Ana shipindir alifonlar обшивка etilgan ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Eshiklarimiz ham temir eshik qo'yilgan. Bu yerimiz прихожка joyimiz. Amoydan chiqqan, отопление o'tgan, suv nasozlari, счётчик lari qo'yilib turibdi. Bu yer полный стяжка bo'lib, laminat qilingan ekan. 2ga 3 ekan прихожка joyimiz. Bu yerimiz свет larimiz alohida montaj bo'lgan. Giraverish yerimizdan kafellar qilingan, умывальник lar qo'yilgan ekan. Hatto aynalarimizni угол lari ham urilib, подоконник lar ham qo'yilgan. Hurmatli obunachilar, qani, ketdik, ichki qismi bilan tanishamiz. Bu yerimiz dalan qismimiz, dalanimizni размер ine keladigan bo'lsak, 3 9 ekan. Потолок imiz gipsokardondan, chetlari ishlov berilgan, figura berilib, o'rtasi натяжной потолок. Lyustralarimiz ham qo'yilgan. Обой larimiz моечный обой lar qilingan ekan. Eshiklarimiz обычный eshiklar, yarma eshiklar qo'yilgan, украинский eshik kopiyasi. O'rta hol eshik qo'yilgan. Bu yerimiz подоконник lar qo'yilgan, plastikdan. Radiatorimiz ham mening полностью qo'yilib turibdi. Zal joyimiz. Zalimiz 3 6 ekan. Har xonamizni обой har xil ishlangan. Розетка lar ham qilingan, полностью montaj etilgan. Laminatlar to'shalib, plyuslar urilib turibdi. Натяжной потолок imiz, o'rtasi натяжной, chetlari gipsokardon ishlov berilgan. Konditsioner точка ham tashlab o'tilgan. Bu yerimizda mening 20 dona radiator qo'yilgan. Отопление miz zamonaviy ekan, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz санузел ekan, zinani tagi. Zinamiz ham quyma betondan ishlangan. Перила miz, hurmatli, нержавейка dan bo'lgan. Bu yerimiz yana hozir bu yoqlarni ham tanishtirib o'tamiz. Bu yerimiz oshxona qismimiz, oshxonamiz 3 4 Maxi degan двухконтурный отопление, reduktor, stabilizator, filtr ham o'zi qo'yilgan, gaz точка da tushgan, hatto fartuklar ham urilgan. Aristonlarimiz ham 80lik aristonlar qo'yilgan. Обой larimiz ham yine кухонный обой lar qo'yilgan полностью. Умывальник точка, kir mashin точка, полностью hamma o'zi точка tashalib o'tilgan. Bu yerimiz bog' qismimiz. Bog'imiz 7ga 14 ekan. Bu yer tapchan kvadrat место qilingan. Ступенька qilinib, проход lar qo'yilib turibdi. Bog'imizdan kuzatib o'taman, hurmatli obunachilar. Hammacha e'tibor beringlar. Fundamenti, подушка si, hammasi o'z joyi joyida, hamma o'zi chiroyli qilingan, sifatli etib qurilgan. Yerimiz, bog'imiz, xohlasangiz chetdan барбекю quring, xohlasangiz tapchan quring, xohlasangiz gul otiz eting, meva otiz eting, o'zingizga nima qulay bo'lsa, shuni qilasiz, hurmatli obunachilar. Hamma кладовка yasasangiz ham bo'laveradi. Orqasi ham травить urilgan ekan. Bog'imiz ham katta, hurmatli obunachilar. Katta bog'li 200 kvadrat hovli joy so'ragan obunachilarimiz uchun zo'r variant. Bu yerda tapchan qo'yib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Deb навес etib berasiz, zo'r bo'ladi. Bu yerimiz hozir pastda zalni kuzatib berdik. Bu yerda yana bir спальня miz bor. Bu yerimiz спальня miz 3 4. Yana спальня miz oynasi ko'chaga qaragan. Har xonamiz обои har xil, натяжной ham har xil ekan. Ko'rinib turadi, yoqti tushib, havoli bo'lib turadi xonamiz. Hamma joy qulay. Remontdan chiqib turibdi, kelishib, savdolashib, to'g'ri kirib yashayverasiz. Bu yerimiz санузел. Потолок imiz plastik ekan. Kafellar urilgan, unitazimiz qo'yilgan, vannamiz ham dash vannalar qo'yilgan, ining полностью электронный ventilyatsiya qo'yilgan, дымоход, умывальник imiz ham qo'yilgan. Kerak juda qo'ysangiz bo'ladi. Ikki санузел i bor bu yerda, hurmatli obunachilar. Yuqoridan bir санузел cho'kdilar. Ikki oila bemalol o'ngshaveradi. Shunda ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Aytib o'tganimizdek, quyma betondan, ustidan kafel urganlar. Perlamiz нержавейка. Kamis kumushi bo'lsa qilib beramiz deydi. Hamma o'zi kelishilgan holda bo'ladi deydi. To'g'rimiz санузел. Bu yerda спальни, спальни, zal, zal. Yuqorida 4 xonamiz bor ekan, pastda 2. Aytib o'tganimizdek 3 4. Bog'imizning yuqoridan ko'rinishi katta. Hamma joy qulay. Bu yerda yana bir xonamiz bor. Bu yer ham shu детский etsangiz bo'ladi. Gullar, gullar bo'lar ekan. Qo'mishini bog'i. Потолок imiz матовый natija bo'libdilar. Gipsokarton ko'p yerlar. Bu yerimizning ikkinchi qavatimiz санузел i. Unitazimiz, vannamiz, monitimiz. Elektron дымоход lar ham bor. Потолок kafel ekan. Bu yerimiz 3 6 zal bu. Bu yerimiz balkon qismimiz. Balkonimiz katta, hurmatli obunachilar. 3 metre 3 metre 4 metre ekan bu balkon. Ya'ni ko'rishingiz mumkin. Joylarni dog'daylarni sotganmiz o'zimiz. Boshqa quruvchi ham hamma joy qulay. Bu yer mening свет lar ham bor. Сетка tashlab 4 odam, 5 odam bemalol ustal ko'sida o'tiraverasiz. Kofe ichib. Прямой mulk ekan, hurmatli obunachilar. O'zi bilan savdolashib olaverasiz. Kadastr hujjatini ega. O'zingiz siz xohlagan usulda o'zi kelishib olaverasiz. Kadastri notariusda pulingizni beraverasiz. Yetmay yana bir 5-6 oy ham durilaveradi. Yani самое главное kelishdi. Bu yerda yana bir xonamiz bor, shu 3 6 ekan. Yuqorida 4 xona, pastda 2 xona. Общий 3 zal, 3 спальни bor. Hurmatli obunachilar. Narxidan kelib aytadigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, 75 ming dollar deb turibdi. Kelishiladi. Bu aytilish baho. O'zingiz savdolashib olaverasiz. Barter ham bor. Mashina joyingiz bo'lsa залог ini berib sotib kelincha durladi, o'zimiz sotishib beramiz joyingiz bo'lsa. Hech qanday muammo yo'q. Hurmatli obunachilar, menimcha ulgurib qolinglar. 200 kvadratli so'rab bilgan obunachilar uchun zo'r variant. Прямой mulk ekan. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz, sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться qilmaganlar подписаться qilsin, layk bosishni unutmang. Instagramda, TikTokda, Telegramda, YouTube'da kanallarimiz bor. Fayzli, ibratli, omadli, xayrli общий 20 kanalimiz bor, hurmatli obunachilar. Toza yangiliklarni ko'rib boraverasiz, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz, sog' bo'ling, omon bo'ling, salomat bo'ling.